Ona tilim yurak qatimdan mehr bo'lib sochilgan jarang qulog'imga go'dak paytimdan alla bo'lib singigan ohang. Ming yillardan bizga nasib bo'lgan tilim, ming yillardan omon o'tib kelgan tilim, o'zbegimni asl o'zbek qilgan tilim, ona tilim iftixorim, ona tilim davlat tilim. Ona tilim necha asrlar kurashida yengan polvonim, necha ajdod, necha nasldan suyib o'tgan turkiy zabonim. Bobolar hikmat qilgan, avlodlar lug'at qilgan, qolishmas hech bir tildan, chiroyli qizil guldan, yaylagi xaldan bilan sen sabab ona. Gar sog'in qilganlarni yoqtirmadim, she'r yozganim bo'lib ishni qotirmadim, tilim o'z tilimni gapirmadim, bir eslasam qizil atlar edim, ona tilim kechirmadim. So'zi qudratli, sirli, ham go'zal, ham sehrli, go'yoki tirik jondek, sadoqatli, mehrli, go'zal jon ona tilim, asl durdona tilim, ona til, ona til. Ona tilim asalqon tamli, bulbul talqin muhabbat sheva, lablarimga ko'chirgim doim talaffuzim, men seva seva. Ona tilim jonidir, bobolardan meros qolgan, butun olam e'zoz qolgan. Bu dunyoda yagonamsan, ona tilim, jon tilim. Sen ancha vaqt orzu bo'lding, so'zidan juda to'ydin, oxir o'zini anglab olding, ona tilim, jon tilim. Onam erkam deb kichganda tunlarganim, erkim yo'q deb zirqirardi bir joylarim. Barabozni xansiratgan bug'doylarim, oltinlarim, madanlarim, boylarim, ona tilim, kechir meni, ona tilim. Mana endi hozir ana shu aynan ana shu darsimizga, ana shu mavzuyimizga tegishli bo'lgan Toshkent shahridagi, shahrimizdagi eng chiroyli go'shalardan biri Adiblar xiyobonida sizlar bilan yig'ilishib turibmiz. Biz hozir bilan sizlar bilan hamma adiblarni o'sha haykallariga, haykallarning oldilariga borib, ularni hayotlari haqida o'zimiz bilgan ma'lumotlar bilan o'rtoqlashdik. Ijodlaridan, she'rlaridan namunalar o'qilgan. Aynan bizga eng she'rlardan namunalar o'zingiz o'qib berdingizlar. Xo'p, menga hozir kim Zulfiyani yoki Saida Zulfiyani she'rlardan parcha o'qib bera olar yoki bo'lmasam sal oldinroqda tarixga nazar solib Alisher Tavqoniy, Sayyid Muhammad Bobur
tanishgandik, darslarimizni boshladi. Hozir agar mumkin bo'lsa, iloji bo'lsa, Boburdan yoki Navoiydan ham ijodlardan, Boboiylar, g'azallar yodlab kelishingiz mumkin. Qani kim? Shodmon bo'lmas emish. El anga safiku mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa, bulbulga tikondek oshyon bo'lmas emish. Juda yaxshi. Rahmat. Boburdan charxning men ko'rmagan jabru jafosi qoldim zo'r. Xasta ko'nglim chekmagan dardu balosi qoldim u. Meni xor etdi yo qildi. Muttoy g'al parvarish, dahri dun parvarni o'zga muttoasi qoldim. Meni o'ltirdi jafo u. Jabr birga ul quyosh, endi turg'izmak uchun mehru vafosi qoldim u. Oshiq ulg'ach ko'rdim, ulumni o'zga ey ko'ngil, yar Bobur ul olamni izlar qilma ay tengim uchun juda yaxshi. Rahmat. Ana endi hurmatli talabalar, agar ijozat bersanglar, o'zbek adabiyotining yorqin namoyonlaridan biri Hamid Olimjon, bilasizki, o'zbek adabiyoti o'zining ajoyib she'rlari bilan, go'zal hikoyalari bilan, dostonlari bilan o'zbek adabiyotini boyitgan shoirlardan biri hisoblanadi. Va hozir ijro etib bermoqchi bo'lganim, aynan Hamid Olimjonning ko'pgina she'rlari ashulaqa bo'lgan. Ana shu ashula bo'lgan she'rlardan bir parcha man aytib beraman, keyingi gal navbat sizga bo'ladi. Kelishdikmi? Yaxshi. Hozir eshitinglar, keyin qayta chalasizlar. Yo'lda bo'lding uzun kun. Seni izlab qirg'oqqa bordim. Och to'lqinlar pishqirgan tunda topib ber deb oyga yolvordim. Och to'lqinlar pishqirgan tunda topib ber deb oyga yolvordim. Ana endi yozlik chog'imda sen ochding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni, shunda qalbim tanidi yorni. Ey gullagan yoshlik chog'imda sen ochding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni, shunda qalbim tanidi yorni. Kecha keldim bir ulsan bo'lganda, ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza lahza chiqdim, chekdim yo'lida intizor. Keldi jon og'zimga ulshoq baxti. Abdulla Qodiriy o'zbek adabiyotida birinchi bo'lib romanchilikka asos solgan adib hisoblanadi. Abdulla Qodiriyning o'zbek adabiyotidagi xazinalaridan O'tgan kunlar, Mehnatdan chayon asarlari mavjud. Abdulla Qodiriy bundan tashqari Jurxunboy taxallusi bilan ham ijod qilgan adib hisoblanadi. Muttasil baribir sevgili yor rasmini chizmoqqa munosib rang topolmayin,
chamanda yiltirab yurgan rassomlar. Sening tasviringga so'z axtaraman. So'zlar sarasidan shu bugungiday 100 yilga she'rimni yig' sararkanki, bo'lmaydi sadaqa sevgimday asl, ey mening vatanim, mening vatanim. Bahor, Abdulla Oripov. Yana bahor keldi yana olamga. Ajib bir go'zallik, ajib bir bayot. Men seni qutlayman shu ulug' damda, ulug' yelkadoshim Muzaffar hayot. Tashbih axtarmangiz ushbu g'azaldan, naqchoyda nasiya ne kerak asli. Ayon bir xislating bordir azaldan, seni atamishlar uyg'onish fasli. Taniqli va iqtidorli o'zbek shoirasi Zulfiya Isroilova 1915-yil Toshkent shahrida tavallud topgan. Avval boshlang'ich maktabda, so'ng xotin-qizlar bilim yurtida tahsil olgan. Shoira badiiy ijodga juda erta kirishdi. 17 yoshida Hayot varaqlari deb nomlangan dastlabki she'riy kitobini chop ettirdi. Uzoq ijodiy umri davomida 30 ga yaqin she'riy to'plamlar, 10 dan ortiq dostonlar yaratdi. Zulfiyaning ulkan iste'dodi faqat yurtimizdagina emas, balki dunyo miqyosida ham Hayot kitobimni bexos varaqlab, men o'tgan umrimga achinmoq bo'ldim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab, suyish kerak bo'lsa, telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, chitmi yoki qop, yurak boyligimdan qilmoqman parvo. Meni og'ishlagan hayot naq oftob, yangi qo'shiq talab, bunda har sabob. Men o'tgan umrimga achinmay qo'ydim. Hech kimda ko'rmayin umrimga o'xshash. Suydim, erkalandim, ayrildim, kuydim, izzat nima bildim. Shuda bir yashash.